Assalomu alaykum hamma yurtdoshlarimizga. Mana quyon yili nihoyalab bormoqda. Eski yildagi o'sha ushalmay qolgan orzular hammada ushalsin. Hammani o'zini birovga aytgan va ayta olmagan yaxshi niyatlari bo'ladi. Shu niyatlar amalga oshsin. Biz doimo yaxshi kunlar tarafdorimiz. Yigitlar kuyov bo'lsin, qizlar kelin bo'lsin, nabiralar to'y bo'lsin, hovli to'ylar bo'lsin, mashina yuvishlar bo'lsin. Hammani uyida quvonchlar yili bo'lsin, kelayotgan yil. Quyon yili bilan xayrlashamiz. Quyon ham endi mana quyon rasmini chizadi. Xohlasa, sizlar bilan keyingi bayramda ham tabriklashish bir-birimizga nasib qilsin. Sog' salomat bo'linglar. Yo, mana meni yonimda mana Dilnyoz bor. Biz Dilnyoz bilan yangi yil ko'rsatuviga suratga tushdik. Gulxida xonim ko'rsatuvlariga. Xohlasa ko'rasizlar yoshlar telekanalida ko'ring. Albatta, osh bo'lsa-da, endi menimcha quyon sho'rvi deganda quyon. Quyon bo'lsin deymiz, do'stlar, quyon bo'lsin. Juda ham aqlli, juda ham bir tarbiyali quyon ekan. Havasim keldi. Ayniqsa ko'zlari chiroyli ekan. Dirkillab turgan quyonga qarab taom haqida o'ylab tursam, ancha-muncha odam mehrsiz bo'lishi kerak. Ishtahasiz bo'lishi kerak. Hammaga rahim, shafqat tilagan holda keyingi yil rahim, shafqat yili bo'lsin, oqibat yili bo'lsin. Keling, keyingi yilda albatta biz baliq ko'taramiz. Balığın yerine de konuşkunca. O yüzden sanırım.